falastinlik erkaklar so'roqqa olib ketilayotgan videosi tarqaldi. BBC bu video G'azo shimolidagi Bayt Lahiya shahrida tasvirga olinganini aniqladi. Falastinlik diplomatlar so'zlariga ko'ra, bu odamzodning eng zulmatli zamonlarini yodga soladigan vahshiy tasvirlardir. Isroil harbiylari faqat gumondorlar so'roq qilinyapti deydi. Ijtimoiy tarmoqlarda yozishlaricha, bu erkaklar o'z oilalari bilan BMT maktabidan boshpana topgan edilar. Mana bu suratda erkaklar boshqa bir joyga olib borilganlar. Tutqunlardan biri Dial Halut, jurnalist. U Londondagi ro'znoma xodimi bo'lgan. Tahririyat xabar qilishicha, uni nogiron qizini yolg'iz qoldirib olib ketishgan. Isroil parlamentining taniqli a'zosi biz bilan suhbatda, G'azoni faqat Isroil kuchlari nazorat qila oladi. Amerika xohlaganidek mustaqil Falastin emas deydi. O'ylashimcha, biz ikki davlat yechimi haqida gapirganda uch so'z va uch yolg'onni ishlatyapmiz. Bu davlat emas va aniqki yechim bo'lolmaydi. Xo'sh, doimiy ishg'olning javobi nima? Birinchidan, ishg'ol so'zi to'g'ri emas. Sen o'z yeringni bosib ololmaysan. Isroil bosqinchi emas. Chunki bu Isroilning yeri. G'azochi. Yana Isroilning yerimi? Isroilning yeri. Sen uni bosib ololmaysan. Biz uni hech kimdan tortib olmayapmiz. G'azoda tinch odamlar Isroil hujumlari vayronalari ostida qolmoqdalar. Hozircha dunyo bu urushni boshlagan qudratli kuchni jilovlash yo'lini topolgani yo'q. BMT bosh kotibi xalqaro tinchlik va xavfsizlik tahdid ostida qoldi. Zudlik bilan o't ochishni to'xtating deydi. Falastin rahbari Amerika bilan Britaniya keyingi otash kesim qaroriga to'siq qo'ymasliklari lozim deydi. The United States of America and Britain now has the key. Hozir Amerika bilan Britaniyaning qo'lida kalit bor. Agar zudlik bilan o't ochishni to'xtatish qaroriga qarshi chiqsalar, nafaqat bu bosqinning ishtirokchilari, balki ushbu urush jinoyatlarining ham qatnashchilariga aylanadilar. 2.3 million odamning tirik qolish uchun ham ular otash kesimni ma'qullashlari kerak. Bu aholining yarmi bolalardir. Siyosiy yechim bo'lmasa, bu urush Isroil aytmoqchi, G'azodagi g'alabagacha davom ettirilsa, bu urush yakuniga yetmaydi. Two opposing forces are at work here. Bu yerda ikki muxolif kuch bor. Biri otash kesimga bosim, ikkinchi tomondan Amerika va Britaniya Isroilga o'z maqsadiga yetishi uchun yana vaqt berishni istaydilar. Men gaplashgan bir g'arblik diplomat yana bir oy haqida o'ylamoqda. Hozir BMT bosh kotibi jarayonni tezlashtirmoqchi. Ham bosim yo'li bilan, ham ularni tezroq chora ko'rishga uyaltirish bilan. Shaming them into taking action sooner. G'azo bo'lgasida non navbatlari tobora cho'zilyapti. BMT insonparvarlik faoliyatini yuritolmayapmiz deydi. Och odamlar ombor panjaralariga o'zlarini urar ekanlar, Isroil dunyo tinchligi, G'azoni hamasdan ozod etishni talab qilmoqda. Buning uchun kuch qo'llash kerak deydi.